Xo'p, akalar. Andijon mashina bozoridan birinchi avtomobilni съёмка ni boshlayapmiz. Xo'p, yili nechi ekan endi bu aka? 23 ga 24 aka. 23 ga 24. Yurgani qancha bo'ldi? 51 ming. 51 ming. Краска lar top-toza aka. Top toza aka, xudo xohlasa. Aha. Buni balon holatlari. Тонировка ni ruxsati bor aka? Bor aka. Oldidan ko'rinishlarini mana akalar. Xo'p, motor holatlari. Konditsioner, ABS torimiz. Mashina mexanika aka. Aha. To'rtta diskalari qo'yilgan. Pozitsiyasi nechi endi buni aka? 2 yevro. 2 yevro. Mana. Yili nechi yil? 20. Cho'g'li holatlar. Yurgani qancha yil? 51 ming. Pulichi? Pul 11 800 dan ozgina beramiz. Ortidan ko'rinishlar. Gazlari bor aka buni? Propan aka, 65 talik. 65 talik propan. Oddiydanmi aka bu? Yo'q, поколение. Ha, поколение, ha? Aha. Qancha so'rayapmiz endi bunga? Qancha so'rayapmiz aka bunga? 11 800 dan ozgina o'tib beramiz. 11 800 dan o'tib beramiz. Savdosi bormi aka? Yo'q, Savdo qilmadinglar? yo'q. Endi xudo xohlasa. Aha, variant, bank, barter yo'llar. Yo'q, naqd qilib beramiz. Faqat naqd pul. Qayerdagi mashinamiz? Mana shu dik. Aha. Xo'p, Oshamolnikimi Andijon shahar? Buloqboshi rayon. Ha, Buloqboshi. Aha. Telefon nomer? 97lik Aha. 235 Aha. 0700. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar. Sizlar ichidagimi yo sizlar bilan? O'zimizda dehqon. Aha, olaverasiz. Telefon qilaverasizlar mana. Texnik holatlari hamma yo'q soz. Joyida. Xo'p, akalar, navbatdagi avtomashinamiz yili eskiroq, mana 2013 so'raganlarga. Buni endi aka yurgani qancha bo'ldi? Yurgani 489 ming. 489 ming. Краска larichi? Краска bor, 30-40% bor. 30-40%. Kaltagichi aka? Yo'q, Kaltagi yo'q, a? yo'q, xudo xohlasa. Aha. Texnik holatlari qanaqa? Motorlar aka? Motor расход i yo'q, ходовой lari qilib qo'yildi. Aha. Yurish turishi minib, ma'qul bo'lsa kelishaveramiz. Gazlari bor ekan, a? Metan gazlari bor. Balonlari yaxshi holatda. Ichki salonlari mana. Birmi endi pozitsiyasi buni? Birinchi pozitsiya, ha. Birinchi pozitsiya. Bez ABS, bez konditsioner. Xo'p, uni чехол holatlari. Mexanika avtomashinamiz. Salon holatlari. Orqa salonlari. Orqani ham ochib berasizmi? Xo'p, bizda zapas. Aha. Zapas. Aha, zapaska balonlari, kulish ham yo'q joy-joyda. Qancha so'rayapmiz endi bunga? 6200. 6200. Bermaganimizchi aka? Savdosi bo'ldimi? Yo'q, hali bir ta'zim qo'shib bergan. Aha, variant bank barterlargacha aka. O'sha iloji bo'lsa naqdga sotamiz. Naqd pulga sotamiz. Dokumentiga generalni chiqaveramiz aka. O'zimni nomimda. O'z nomingizda. Aha. O'zimni nomimda. Qayerdagi mashinamiz? Andijon shahar. Andijon shahrida. Telefon nomer? O'tkirbek. Telefon nomer aka? 99lik 981 84 00. 84 00. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar. Aka, buni endi yaqinroq qilib aytsak. Qanchaga bermadik savdosi? 6300 ga jicha o'tib beramiz. 6300 ga ozgina Ozgina o'tib beramiz. beramiz. Ha. Bo'ldi, telefon qilib yana ham batafsil ma'lumotni so'raverasizlar. Xo'p, Bizdan aka 18. Navbatdagi avtomashinamiz yili 2018 deyapti. 15 15. Ha, 2015 mi? Ha, 2015. 20% краска si bor. Aha, konditsioner, ABS. Hamma yo'qi bor. Aha, texnik holatlari yaxshi. Yaxshi. Краска lari qanaqa? Краска si 20%. 20%. Aha. Nari tomonda eshikda kirlar, orqa kapotda yangi qo'yilgan. Aha. Yurgani qancha bo'ldi buni? 383 ming. 383 ming. Родной anaqa, чехол lar родной. Vidi zo'rda, родной bo'lgani bilan. Avtomashinamiz mexanika. 383 пробег. Pozitsiyasi nechi buni endi? 3. Uchinchi pozitsiya avtomashinamiz. Xo'p, gazlarimiz bor a? Metan. Aha. Zapasga kulish ham yo'q joy joyida aka. Aha. Bu qancha so'rayapmiz endi? 7100 kam bor. 7100 kami bor. Bermaganimiz aka buni. 67 berdi. 67 ga berilmadi. Qo'lini ushlab, ha. Kechki bozorda telefon qilsachi aka. Shu 7ga, 7gacha tushib beradi. Ha, 7 dan ozmoq tushib beramiz. Ozgina, ha. Variant, bank, barter yo'llari. Variant beramiz, bankka beramiz, naqd beramiz. Aha. Qayerdagi mashinamiz? Sharxon Sharxonniki. Telefon nomer aka. 99lik. Aha. 981 84 00. Ushbu nomerga telefon qilsanglar, yana ham batafsil ma'lumotni beradi akalar. Xo'p akalar, davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz. Yilini 2014 dedingiz-a? 2014 yili ha. Aha. Yurgani qanaqa bo'ldi? 2014 190 ming yurgan halol. Ikkita petnosi bor. Aha. Yurish turishi hamma yog'i zo'r. Oldindan ko'rinishlari. Xo'p, motor holatlari. Konditsioner, avtomashinamizda ABS torimiz. Balonlari yangi akalar mana. Salonlari, Rasxodlar yo'q umuman. texnik holatlari yaxshi aka. Vashi o'ta tiniq. 20 ming yapdan davradim, mashina o'ta tiniq. Hamma yo'q. Mexanika, pozitsiyasi nechi Ikkinchi pozitsiya, konditsioner, ABS hamma yo'g'i bor. buni? Ortidan ko'rinishlar akalar. Gazimiz nechtalik? Gaz bor a? Gaz yo'q, benzin. Ha, benzindan O'zi shu boshlaymiz. spravka bitta odam salondan olib chiqib mingan buni. Umuman qo'ymagan gaz. Gaz ko'rilmagan. Umuman. Aha. Qancha Gaz so'rayapsiz aka umuman. bunga endi? 78 deyapman, tushib beraman. 78 tushib beramiz. Savdosi bo'ldimi aka? Bo'ldi, 71 ga bermadim. 71 ga berilmadi. Kechki bozorda 7,5 dan tushib beramizmi aka? Ashi 7,5 dan bo'lsa beraman. 7,5 atrofida beraman. Variant, bank, barter yo'llari. Banklar qilib beraveraman, yetmasa pul ozroq bo'lsa qilib beraveradi. Qayerdagi mashinamiz? Mashina Andijon, o'zimiz Andijonniki. Aha. Telefon nomer aka? 97lik 97 583 Aha. 77 72. Ushbu nomerga telefon qilsanglar, yana ham batafsil ma'lumot olasiz. Gaplashilib boradi. Yo'q. 2015 dedingiz buni? 2015. 2015 so'raganlarga mana aka Stallone Svetda navbatdagi avtomashinamiz. Xo'p, konditsioner bor, ABS bor va ekonomiyasi ham bor ekan aka. To'rtinchi pokoleniya gazlari ham bor. To'rtinchi pokoleniya gazlari ham bor ekan. Balonlari yaxshi ekan aka. Balonlar zo'r. Buni yurgani qanaqa bo'ldi aka? 300. 300 ming. Kraskalarichi? Kraskada 3 ta detalda 102 bor. 3 ta detalda 102 bor. Shuhri holatlari. 15. Mexanik. 1. Evrasi. 1 yevro. 6800. Orqani ochib ko'rasizmi aka? O'ng tarafdan ko'rinishlar. 300. Bunga endi qancha so'rayapmiz aka? 6800. 6800 bermaganimiz bo'ldimi? 6,5 dan beraman. 6,5 ga berilmadi. Variant, bank, barter yo'llarichi? Variant bank beramiz. Aha. Barter qilamiz. Aha. Variant ko'payib ketib qoladi, odamlar o'zlari biladi. Ha, bo'ldi. Endi aka yaqinroq qilib haligi bermaganimiz qancha bo'ldi? Yaqinroq savdo qilsak eng oxiri 67 qilib beramiz. 67. Aha. Andijon shahridagi mashina. Andijon shahar. Aha, telefon Hamma nomeri. dokument chiqaradi. Generalni ham bo'laveradi. Ha. 50lik 50lik. 010 Aha. 40 60. 40 60. Bu nomerga telefon qilsanglar yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar. Bu zapaska ko'rib zamkirat hamma Hamma yo'q bor, joy 100 ta gaz bor, 90 ta gaz ballonlari bor. Telefon qilaverasizlar akalar. Xo'p, akalar, davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz. Yili nechi ekan endi buni? 2013 Aha. ikkinchi pozitsiya. Aha. ABS konditsionerlari bor. Kamchiligi bitta freon quyib qo'yadi. Motor, korobka hamma yo'g'i yaxshi holatda, gazlari bor, metan gazlari bor. 330 ming yurgan. Freon yo'q ekan. Ha, freon qo'yib qo'ysa bo'ladi. Balonlar yaxshi ekan aka. Balonlari zo'r. O'rta holatda, yaxshi. 30% kraskasi bor, yuzaki, suvagi butun. Suvagi butun. Ichiga o'tmagan. Ichki salonlari mana. Ichki holatlari avtomashinamiz mexanikada. Oladi, minadi, xudo xohlasa, kamchiligi yo'q. Oldi, orqa hamma yo'g'i pechat. Xo'p. Zapaska balon, xo'p, ключ. Ko'chada bitta. И o'ng tarafdan ko'rinishlari. Bu ya qancha so'rayapsiz endi? Buni bozorga 6,5 ming qo'ydik. 7 ming baho aytyapmiz. 6,5 mingga bo'lsa beramiz naqdga. Obunachilarga 200 so'm kamiga beramiz. Endi Chunki ko'proq variant ko'proq internetda sotganimiz uchun 1-200 so'm bozordan kamroq biza beramiz. Kanalimizdan chiqsa 200 dollar o'tib beramiz aka. O'tib beramiz, xudo xohlasa. Variant, bank, barter yo'llari Andijonni mashinalari bo'lsa barter kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Variant chiqmaydi. Puli yetmaganga 3 mingga bankka bera oladi. Olaveradi. Mashinamiz endi mana Andijon shahrida. Andijonniki. Telefon nomer 99lik 474 47 33. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar mana akalar. Xo'p, akalar, navbatdagi avtomashinamiz yilini 2015, ha? 2015. Yo'q, ma'lumotni ham yozib kelmaydi. 2015, пробег 295 ming, полоса 2, краска, rama 2022, avto mexanik ekan. Balon holatlari akalar. Ichki salonlari. Aka, buni gazi bormi buni? Metan ha? 90 talik gazlari bor. Zapaska, mana bu ключ hamma joy joyida aka. Evet. Qancha so'rayapsiz aka bunga? 7000 kam. 7000 kam bor. Bermaganimiz bo'ldimi? 65 ga. 65 ga berilmadi. Kechki bozor telefon qilsa aka beramizmi? Variant, bank, barter. Yo'q, naqd. Faqat naqd pulga. Qayerdagi mashinamiz? Farg'onaga dokument chiqaradi. Dokumenti muammosi. Generalni ham chiqaveradi aka. Telefon nomer? 33lik 417 83 02. Ushbu nomerga telefon qilsanglar yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar akalar. Bir motor holatlarini bir ko'rib qo'yamiz. Xo'p, mana motor holatlari akalar, mana konditsioneri bor. ABS to'rimiz, mana ekonomizer ham bor ekan aka. Telefon qilaverasizlar aka, mana qiziquvchilar bo'lsa. Azorada. Ha, bo'ldi, bak, qistirib olsangiz ham bo'laveradi. Xo'p, akalar, navbatdagi avtomashinamiz yili necha ekan endi? 2013. 2013. Yurganicha aka buni? 245 ming. Kraskalari? Toza. Kraskalari toza. Ikkinchi pozitsiya. Xo'p, akalar, mana konditsioner. Konditsioner ishlaydi. ABS bormi aka buni? ABS yo'q. ABS yo'q ekan. Balon holatlari. Ikki xil holatlari. Avtomashinamiz mexanika. Orqa salonlar. Gazimiz nechtalik endi aka? 90 talik. 90 talik. Oddiy, a? Поколение emas, a? 3 поколение. 3 поколение. Mana akalar. Balon и metan gazlari. Bu yoq qancha so'rayapmiz endi? 7 kami bor. 7 kami bor. Agar yetmasa variantga ham qilaveramiz. 5-6 oyga shu ish hech bo'lmasa 4 ming bilan chiqadi. 4 ming pul borga variantga kelishilaveradi. Yaxshi. Mana endi bunga qancha so'rayapmiz aka? 7 ming kami bor aka. 7 ming kam bor. O'zimiz nomimiz keyin chiqadi aka. Kelamiz. Savdosi bo'ldimi, bermaganmiz? Bo'ldi. Hech bir ish yo'q. Ko'proq variantga so'rashyapti. Naqqa 64, 64,5, 65. Shunaqa. Berishyapti. Bermadingiz a? Yo'q. Eski bozordagi yaqinroq qilib aytib qo'ysak, Telefon qilishaversan, gaplashamiz. kelishaveramiz aka. Telefon nomer. 88lik 995 12 00. Ushbu nomerlarga telefon qilsanglar, yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar. Qayerdagi mashinamiz aka? Paxtaobod. Paxtaobodga telefon qilaverasizlar. Xo'p akalar, navbatdagi avtomashinamiz yili nechi ekan endi bu? 21. 2021. Yurganichi? 230. Kraskalari? Kraskalari toza, nimasi, пятно si bor kapot. Kapotda пятно bor. Balonlari Bir qo'lli minilgan. yangi ekan. Bir qo'lli minilgan. Bir qo'l minilganmi? Men o'zim minganman. Avtomashinamiz bir qo'l minilgan ekan. Xo'p, avtomat korobkada. Pozitsiyasi nechi buni? Ha? To'rtmi bu pozitsiyasi? Ha, avtomat korobka 4. Ha, to'rtinchi pozitsiya. Orqasini ham ochib ko'rasizmi? Bagajnimi? Ha, orqa bagaj. O'ng tarafdan ko'rinishlari. Xo'p, gaz balon. Xo'p, домкрат, ключ, запаска balonlar. Bu yoq qancha so'rayapmiz endi? 9800 deyapti. Kami bor. 9800 kami bor. Savdosi bo'ldimi bermaganimiz? Bo'ldi. Qanchaga bermadik? 9200 ga berman. 9200 ga berilmadi. Kechki bozorda 9,5 dan tushib beramizmi yo o'ziga beramiz? Oladigan odam bo'lsa savdolashamiz-da. Ha, endi telefon qilishyapti-da. Menga qarab turib telefon qilishadi. Men savdomizga qarab turib telefon qilishadi. 9,5 dan tepasiga kelishamizmi, atrofidan? 9,5 to'g'risiga bo'lsa ham beraveramiz. 9,5 ga bo'lsa berib yuboramiz. To'y qilamizda, o'g'il uylaymiz. Ha, o'zari. Bo'laveradi. Keyin variant bank umuman Yo'q. shart emas, faqat naqd pul kerak ekan sizlarga. Naqd pul kerak. Qayerdagi mashinamiz? Chemniki. Chemdik, ha? Telefon nomeri aytib yuboraverasizlar. 91lik 614 27 70. Odil aka ismi. Bo'ldi. Ushbu nomerlarga telefon qilsanglar, yana ham batafsil ma'lumotlar olaverasizlar.